Assalomu alaykum hammaga. Tekstil sohasiga kirib kelganlarga arzon trikotaj materiallarini kelishilgan narxlarda, vaqtincha chiroyli narxda qilib beramiz. Stok materiallar, eksportdan ortgan materiallar. Bu materiallarni olib kiloga ham sotsanglar bo'ladi. Vaqtincha qiziq narxda. Aloqaga chiqinglar shu nomerlarga. Bu materiallarimiz eksportdan ortgan tikuvdan ortgan birinchi sort materiallar bular. Bu materiallarda 3 ipli, 2 ipli, lycra hammasi bor. Qach ko'rsangiz mana bitta topdan faqat bitta topdan har xil rang. Bu materiallarni olib tikib, o'zingizlar ijod qilib, sexingizlar bo'lsa, do'konlarga kilolab o'tkazsangiz bo'ladi, chunki bu materiallarning narxi arzon. Olasizlar, tikasizlar, kilosini chiqarib, narxini do'konlarga yoki o'zingizning atrofingizda bemalol kilolab sotsanglar ham bo'ladi. Mana shu bitta pochkali ekan-da. Xullas. Minimalni necha kilo ola olasizlar? O'shani kommentariyada yozsanglar. Biz uni ham harakatini qilamiz, xudo xolisa. Bitta topmi, ikkita topmi harakatini qilamiz, xudo xolisa. Kimga qiziq bo'lsa, kommentariyada yozsanglar, yozinglar. O'zingizlarning savolingizlar bo'lsa ham bemalol beraveringlar, qo'ldan kelgancha vaqt topib javob yozishga harakat qilamiz. Qo'ldan kelganicha. Mana men bilan 3 ipli, 2 ipli, bular lycra, mana aralash, mollar aralash. Har xilidan bor. Birinchi sort. Bular eksportga ketgan materiallar, kiyimlardan ortgan birinchi sort materiallar hammasi. Mana shu konteyner ichidagilar hammasi shunaqa aralash lekin. Mana ortganlari. Bu tem o'sha tema. Svetli bo'l. Bir, bu tepasi nariga. An tepasi? Mana buni tepasi. Buni tepasi. Bu lycralar aralashib ketgan. Hammasi bor. Tepasi? Hammasi. Ko'rish kerak, bittaniga bo'lsa. Bu materiallarni olib kiloga mahsulot tikib sotsanglar bo'ladi. Do'konlarga, boshqa joylarga gaplashib, narxi vaqtincha kelishilgan. Agar kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqinglar.